Xoin bo'ladiki, bola otasiga qarab duh oladida. Man shu kishini ko'rsataman sizlar bilan hozir gaplashib. Ko'rsataman, yuringlar. Bormisiz? Alhamdulillah. Mana shu insonni taniysizlar, mana otam bo'ladilar. Mani moyinim, mana shu kishidan olib, motivatsiya olib, har joyga to'xtab qolmaganman, alhamdulillah, bundan beri ham to'xtab qolmayman. Mani ko'rgan borgan paytlari menga motivatsiya berganlar. O'g'lim, san shuni bil, bu kulfatlar kulfat emas, bu o'ylovlaring o'ylov emas. Bizga eng katta kulfat deganlar payg'ambarimiz o'lganlari. Bundan boshqa bizga kulfat emas. San ko'chaga chiqib ketsang sevinasan, to'g'ri. U ham katta quvonch emas. Bizning quvonchimiz.